Moskvadagi hamyurtlarimiz uchun kafolatli va ishonchli hujjatlar borasida o'z xizmatlarimizni taklif qilamiz. Bu xizmatlarimizga registratsiya, shuningdek, uni uzaytirish, dogovor va uvidomleniya, qolaversa boshqa siz uchun zarur barcha hujjatlar kiradi. Eslatib o'tamiz, hujjatlar sizga yaqin bo'lgan metro bekatigacha yetkazib beriladi. Qonuniy va ishonchli xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfoda. RIA agentligiga Bryansk viloyati gubernator Aleksandr Bogomazni bildirishiga ko'ra, 21 avgust kuni tunda Ukraina armiyasi Bryanskni Klimovskiy tumaniga bostirib kirdi. Ko'p o'tmay esa Bryanskdagi tezkor qo'shin, shuningdek, federal xavfsizlik xizmatiga qarashli maxsus qism askarlari Ukrainaning Klimovskiy tumani hududiga kirgan askarlarni qirib tashladi. Interfax agentligi axborotiga ko'ra esa 21 avgust kuni Ukraina havo kuchlariga qarashli qiruvchi samolyot Murmansk chegarasini buzib o'tdi, viloyatni bombardimon qilishga kirishdi va Ukrainani qiruvchi samolyoti Murmansk osmonida urib tushirildi. Ukrainani Miratvorots agentligini xabar qilishicha, Kursk viloyatidagi Ukraina armiyasi 21 avgustdan 22 avgustga o'tar kechasi o'zi uchun unutilmas xatoga qo'l urdi. Bo'yis ular Kursk viloyatini o'z qo'lidan ketgan Spalnaya qishlog'iga qayta bostirib kirishga urindi. Natijada Ukrainaning Spalnaya qishlog'iga kirishga uringan batalyoni qopqonga tushib, yo'q qilindi. Tirik qolganlari esa oq bayroq ko'targandan so'ng asir olindi. Ukrainaning Murmansk va Bryansk viloyatlariga hujumiga izoh bergan Checheniston Nahmat guruhi komandoni general Alaudinovni ma'lum qilishicha, joriy yilda yo Ukrainadagi maxsus harbiy operatsiya o'z yakuniga yetadi yoki Ukraina urushi 3-chi jahon urushiga aylanadi. Sababi Ukraina tomon urushni tugatish o'rniga uni faqat yiriklashtirish bilan shug'ullanmoqda. Kiyevni, Rossiyani boshqa ichki hududlariga hujumlari nafaqat butun Ukrainani qo'lga olinishi kerak bo'lsa, Ukrainaga chegaradosh bo'lgan Kiyevga harbiy texnika yetkazib berayotgan NATO a'zolarini ham yakson qilinishiga sabab bo'ladi. Eshitmaganlar uchun eslatma, 21 avgust kuni Janubiy Afrika Respublikasi Rheinmetall konsernini naryadlar bo'yicha barcha buyurtmalarini bekor qildi. Qanday qilib degan savolga esa Polshaning Rech Pospolita agentligi shunday javob beradi. Diqqat bilan eshiting. 2024 yil avgust oyigacha Janubiy Afrika Respublikasidagi Rheinmetall konsernining filiali, aniqrog'i Rheinmetall Daniel Munishin kompaniyasi Berlinga umumiy sonlarda tasavvur qiling 50 mingdan ortiq 155 mm kalibrli snaryad yetkazib berish kerak edi. Ammo Cape Town bu snaryadlarni Kiyevga suv va havodek zarurligini, shuningdek, ular Berlindan to'g'ri Kiyevga yo'l olishini tushunib yetib, Germaniyaning talabini bajarishni rad qildi. Xabarni birinchi bo'lib e'lon qilgan Rech Pospolitaga ko'ra, Janubiy Afrika Respublikasi Rossiya bilan aloqalarini buzilishini istamayapti va Cape Town to'g'ridan-to'g'ri Ukraina urushi ishtirokchisi bo'lib qolishdan qo'rqmoqda. Shu boisdan ham u Germaniyaga bir dona ham snaryad yetkazib bergani yo'q. Endi Ukrainani Ternopil viloyatidagi yong'in haqida qisqacha so'z yuritamiz. Yangilik emas, Kiyev 18 avgust kuni Rostov viloyatidagi Rossiyaning muhim neft bazalaridan biriga zarba yo'llab, Rossiya iqtisodiyotiga jiddiy talofat bergan edi. 21 avgust kuni esa Rossiya Ukrainaga Rostov uchun vayronkor qurol bilan javob berdi. Ukrainaning Union agentligini qayd qilishicha, 21 avgust kuni Ternopil viloyatidagi yoqilg'i saqlanadigan omborga Iskander M ballistik raketalar orqali hujum tashkil qilindi. Natijada mazkur yoqilg'i ombori juda qisqa muddatda yonib kulga aylandi. Halokatlisi shuki, Ternopildagi yong'in roppa-rosa 24 soat davom etdi va viloyat hududidagi zaharli havo oqimi standartdan 10 marta oshib ketdi. Ko'p o'tmay esa Ternopilda aholiga ichimlik suv tarqatish ham to'xtatildi. Bu esa Ternopildagi vaziyatning qanchalik jiddiyligidan guvohlik beradi. Endi Ukraina yana snaryad bo'yicha parxezga tashlanganiga oid xabarga o'tamiz. Britaniyaning qimmatbaho Bloomberg agentligini ma'lum qilishicha, Kiyevga g'arbdagi homiylari 4 sentyabr kuniga qadar snaryadlarni yirik partiyasini yetkazib berish kerak edi. Ammo nimagadir ulardan haliyam darak yo'q. Zelenskiy bo'lsa NATOga avgust oyini o'zida snaryad so'rab 4 marta murojaat qildi. Biroq NATO haligacha va'da qilgan snaryadlarni yollamadi. Demak, bundan xulosa
shuki, NATO Kiyevga urushni to'xtatib, muzokara stoliga o'tiradigan payt kelgani to'g'risida signal bermoqda. Turfolam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.